Murojaatnoma davomida prezidentimiz ilm-fan sohasini qo'llab-quvvatlash muhim yo'nalishlardan biri bo'lishini ta'kidladi. Xususan, yoshlarning ilm-fan bilan shug'ullanishiga katta imkoniyatlar ochilmoqda. Ya'ni, 2021 yilda oliy ta'lim muassasalari va ilmiy tadqiqot institutlaridagi doktorantlar soni 4,5 ming nafarga yetkaziladi. Agar taqqoslansa, bu 2017 yildagi ko'rsatkichdan 3 barobar ko'p. Shu maqsadda byudjetdan qo'shimcha 240 milliard so'm ajratilayotgani bo'lg'usi olimlarimizning sifatli bilim olishi, o'z qobiliyat va salohiyatini to'laligicha ilmiy tadqiqot ishlariga yo'naltirishi uchun asos bo'ladi. Chilonzor tumanida bo'lgan yoshlar bilan uchrashuvda ham, bundan tashqari O'zbekiston yoshlar forumida ham, kuni kecha bo'lib o'tgan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlis hamda xalqqa bo'lgan murojaatlarida ham ko'rishimiz mumkinki, yoshlarga ilm-fanga alohida urg'u berildi. Yurtboshimiz tomonidan ilm-fan hamda innovatsiyani rivojlantirishga 240 milliard so'm ajratilindi. Bu yurtimiz tarixida bo'lmagan voqelik sanaladi. Bu biz yosh izlanuvchilar uchun katta mas'uliyatni ham yuklaydi. Yosh kadrlarni yanada malakasini oshirish oldinlari 5 yilda bir marotaba bo'ladigan bo'lsa, bundan buyog'iga uzluksiz tarzda malaka oshirish yo'lga qo'yildi. Bor potensialimizni ishga solib, o'zimiz ustimizda ishlashimiz, ilmimizni, zehnimizni yanada o'stirishimiz kerak. Murojaatnomada ko'plab ustuvor vazifalar, ko'p konseptual g'oyalar ilgari surildi. Eng iqtidorli, eng bir salohiyati tashabbuskor yoshlarimizni Toshkent shahrida, demak, iqtidorli yoshlar universitetini tashkil etish orqali ularning iqtidorini yanada rivojlantirish, yurtga, vatanga fidoi kadrlar tayyorlashda mana shunday universitetlarni tashkil etish ham bejiz emas albatta. Tashabbuslarni har bir yosh qo'llab-quvvatlash kerak. Qo'llab-quvvatlash bilan birgalikda mana shu tashabbuslarni o'zining fidoiligi bilan, mana shu berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanish bilan mana shu ishlarni amalga oshirsa, albatta yangi O'zbekistonni, albatta O'zbekiston yoshlar bilan birga quramiz degan g'oya o'zini hayotiy bir ta'sirini o'tkazadi.